Qo'shnim. Turkcha gapirmang, nima gap yana? Ha, qo'shni, menga qarang. Shu 700 kilolik xolodilnikcha bor edi. O'shani sal surishib olish kerak. Ho, 700 kilolik bo'lsa, bu xolodilnikcha emas-ku. Ay, endi sal surib olaylik. O'g'lim ham bor, o'g'lim ham yuring. Ketdik. Ha, bilaman o'g'lingizni. Ketdik, yuring. Qo'shnim. Ya. Ha, yana nima deysiz? Qo'shni uyat emasmi? Qo'shni qaranga o'tirib olganingizda. 700 kilolik xolodilnikni ko'targ'izgan sizga uyat emas, ha? Men uni ko'tarib tiqib qoldim, ana uni qilyapman, menga uyat. Abi uni buni qo'ying, qo'shni endi o'g'ilcha jo'ja boqaman deyapti. Shuni katakchasini ko'tarish kerak. Jo'jang bitla bo'lsin, iloyim jonimga. Qani, qo'sha. Mana. Assalomu alaykum To'ychi aka. Va alaykum assalom. Qaniysan? Yaxshimisan? Qani? Aha, u tarafga. Bu tovuq qilaman deyapti-da, tovuq. Jo'ja boqaman deyapti. Tovuq boqar. Qani bir tovonni ko'tarchi. Men buni ko'tarsam, kakani ko'rsatdi o'g'ilcha. Attangni o'ziga sani. Ha, qo'shni ketdik, ko'tar. Qo'shni, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Alaykum assalom. Tanjoning sog'mi? Qo'shni shu uyda ozgina o'tin maydalab qo'ydim. Shuni tashga yordam bering qo'shni, ha? Voy belim. Qo'shni belimda grijam bor, og'ir ko'tarish mumkin emas. O'g'ilchangiz. O'g'ilchani ukini kestirgandik. Shu sizlarga dekkan dard-a mana shu. Shu bir joylaring yo kesilib, yo bir joylaring bir narsa bo'lib turadi, men yordam so'rasam. Kuni bo'yi barobaniyatda o'tsa, shofyor bir-birlaring bilan o'tirasizlar, lalak tiqib. Qanaqa navbat kutib o'tiraman? Hozir zamon yangilashgan. Telegramda Yanxo degan yangi Telegram bot ochilgan. To'ychi aka, siz ham chetdan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Uyingiz tutyapti? Nima, yeb ichar bormi, ha? Marakachi bo'lyaptimi? Ha, yeb ichar bo'lyapti. Bu mangani yoqib chiquvdim. Qanaqa ovqat bo'lyapti ekan? Osh. Qo'yinglar. Menga qara. Bu Yanxo panxo deb boshimni qotiryapti. Nima bu o'zi? Yanxomi? Telegramda yangi ochilgan Yanxo degan bot. Hammasi oson. Yanxo degan botga kirasiz. Taksini e'lon berish. Men misol uchun taksistman-ku. O'shani ustiga bosaman. Menga klient kerak. Mana turar joyimiz hozir Xovosda. Xovosdan misol uchun men Toshkentga odam olmoqchiman. Toshkentni bosaman. Undan so'ng bugunmi deb so'raladi. Ha deb bugunni bosaman-da. Keyin menga vaqtini so'raydi. Men kechki iftorligim bor. Shuning uchun 19:00 da belgilab olaman. Undan so'ng qanaqa mashinangiz deb so'rayapti. Gentrani bosmayman-da, chunki menda Spark bor-ku. Sparkni bosaman. Undan so'ng nechta odam bor deydi. Hozir mashinada keliningiz bor. Shuning uchun 3 ta odam belgilayman. Va mendan telefon raqamimni so'raydi. Telefon raqamimni kiritaman. Mana, Undan so'ng mana joylashuv, lokatsiya so'rayapti. Lokatsiyani bosib beraman. Va ko'rib turibsizki, postga e'lon joylandi. Shu bot orqali rizqimiz terib yuribmiz-da. Rizqingni terayotgan bo'lsang, meni hovlimdan chiqayotgan tutumlar nima ishing bor sani? Biring mana menga yordam bermay lekin ishlatib ado qilding. Ikkinchi xuddi dadamning Asqarning o'g'liday. Har kun meni uyimda san yeb ichardi. Senday qo'shnilarga